Dur Rızayev 11. Cəmə Sərdarov, Maqsud Fəyzullayev. Anavrov çəpkə. Şeriklər açıq. Qadirov top soramaqda zərbə. Yana bir zərbə. Metallurg standartlardan bir xil faydalanmoqda. Akmal Hazratqulov oldinga chiqib zarba berdi. Farhodning navbatdagi urinishi. Ziyaxanov. Qodirov. Markazga darvozabon to'pni mushtlari bilan urib yubordi. Riklar ochiq. Kimga pas beradi? Zarba. Ammo Zayev, Anorov. Ammo Husanjon G'aniyev. Anorov uzoq burchakka, Said Ahmatov esa to'pga yeta olmayapti. Ammo darvozadan darvozaga yo'llangan zarba, Anorov to'pni egallab oldi. Metallurgning qarshi hujumi davom etadi. Zarba, ammo yo'q. Oy, bu yerda qanday ajoyib zarba. Metallurg jamoasi a'zosi Timur Saydaliyevdan va pasni aniq qarshi hujum Maksamda G'aniyev markazga, ammo Akmal Hazratqulov Jumaboyev Anorovga, Anorov Jumaboyevning zarbasi va 8-chi raqamdagi Sanjar Ziyoxanov. G'aniyevning zarbasi, Hazratqulov topni qaytardi, Said Ahmatov zarba yo'la olmadi. Pas o'xshamadi, Anorov top bilan qarshi hujum chirchiqdi. Botir Zayev To'raqulovgacha top o'tmayapti. Saidullayev vaziyat qahramoni. Anorov oxirgacha kurashdi, to'pni raqibidan olib. Hazratqulov markazda top surmoqda. Akmal zarba va gol! Ortga xatoga yo'l qo'yishiga bir baxya qoldi. Xato, zarba, gol! Yo'q. Anorov yaxshi harakat qildi. To'raqulov zarba, darvozabon topni qaytardi. Abdujabborov Jumaboyev Anorovga markaz, To'raqulovning zarbasi pas o'tmadi. Bidorayevning zarbasi gol. Hisob 3-0. Top hamon chiqdi. Javlon Anorovning zarbasi darvozabon. Pas ortga Rizayevga. Rizayevning zarbasi himoyachi. Rizayev zarba, top darvoza to'rga tashqi tomondan kelib tegdi. Teng uchtirmoqda. Raqib sarosimada qolib ketyapti. Mana Anorov yiqilib tushdi, zarba. Topga burchakdan zarba va gol. Hisob qisqarmoqda. Javlon Anorov. Rizayevga. Jumaboyev, Bekzod qanday qaror keladi markazga? Botir Zayev zarba, Hazratqulovdan sif. Anorov, Abdujabborov. Azamning zarbasiga aniqlik yetishmadi. Rizayevning kuchli zarbasi. Zayev zarba, darvozabon to'pni qaytardi. Takroriy urinish. Sheriga vaziyat oldida paydo bo'lib, uni bartaraf etdi. Anorov to'p bilan Botir zarba. Maksam Chirchiqning hujumi davom etadi. O'yin yakuniga tobora kam vaqt qolmoqda. Tujaborov, Jumaboyev markazga, Hazratqulovdan sif, Anorov esa To'raqulov pas. Anorov. Rizayevning zarbasi va to'p Metallurg ancha yaxshi himoyalanmoqda. Javlon Anorovning zarbasi. Barcha uzatmalarda u asosiy. Oy, zarba va Maksam Chirchiq hisobni qisqartirmoqda. Timur To'raqulov Botir Zayevning zarbasi va gol! Saidullayev qanday qaror keladi? Said Ahmatov to'pni olib qo'ydi. Birga bir vaziyat, zarba!
Hasanjon G'aniyev zarba berish mumkin? Yo'q, zarba bermadi va shu pallada o'yin yakuniga yetdi.